Bugun haftaning seshanba kuni varikatsiyali amaliyotini o'tkazyapmiz. Varikatsiyali kimlarda o'tkazilinadi, qachon qilinadi degan savollar bo'ladi. Bu bemorimizda bepushtlik, ya'ni birlamchi bepushtlik, homila bo'lib tushib qolish ehtimoli bo'ldi. UZI Doppler tekshiruvida venöz qon tomirlarini 208 dan 302 mm gacha kengayish holatlari kuzatildi. Va spermogramma tahlillarida spermatozoidlar morfologiyasi yaxshi bo'lmaganligi uchun hozirda jarrohlik amaliyotini o'tkazyapmiz. Mahalliy og'riqsizlantirishda hech qayerga og'rimayapti bemorni. Hozir o'zi hushida. Aytmoqchimanki, sizda yoki yaqinlaringizda varikatsiyali bo'lishi mumkin. U hamma o'g'il bolalarda bo'ladi, lekin bu narsani to'g'ri diagnostika qilib va to'g'ri tashxis qo'yish kerak. Aytmoqchiman, siz bo'ydoq bo'lsangiz ham sizda varikatsiyali bo'lsa, spermatozoidingiz morfologiyasiga ta'sir qilayotgan bo'lsa yoki testosteronni miqdorini tushirayotgan bo'lsa, og'riqlar, ya'ni simillovchi og'riqlar muayyakda bo'lsa, unda ham varikatsiyali amaliyot qilinadi. Bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab turganlarga rahmat. Agar savollar bo'lsa, direktdan yozing, javob beraman.